Lekin bizni kuzatuvchilar, yaxshimisizlar? Bizlar bir apparatura под заказ yasatuvdik. Shularni sotuvga qo'yamiz devdik. Blok apparatlari. Целый komplekt sotamiz. Kim xaridorlar bo'lsa, borib sekretlarni o'rgatib, hisob kitobini chiqarib, blok ochaman, blok bilan shug'ullanaman degan yigitlar bo'lsa, joyini ishga tushirib, bir hafta o'rgatib, nima qilib beramiz. Hamma nima ketadi, nima mahsulot ketadi, hammasini o'rgatamiz. Kim baratchiklar bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. 93lik 340 62 01 nomerlariga o'zimga. O'zimni apparatlarim под заказ yasatganman. O'zi 2000 dollarga faqat yasab bergan menga. Men metall petallarni olib berganman, narsalarni. Men ketgan nimamni aytmayman. Shu menga narxini kelishtirib berib beraman. Hozir menga quruq turibdi 2 yildan beri. Mana shu orqamdagi здания ni quyganmiz. Bloklar zo'r chiqaradi, razmerlar standart, чёткий. Otib ham issirdi blogiday sindirib bo'lmaydi, miqqog'i bo'lmaydi bu quygan blogiga. 5 talik apparati bor, har xil, sizlarga video davomida qo'yib beraman.